Moddiy yordam nafaqasi kimlarga beriladi? Savol: Bizning oilaviy sharoitimiz yaxshi emas. Daromad keladigan joyimiz ham yo'q. Qayerdan yordam so'rashni bilmayapmiz. Shunga mahalladan moddiy yordam nafaqasini olishimiz mumkinmi? O'zi moddiy yordam nafaqasi kimlarga beriladi? Javob: Hukumatning 654-son qarori bilan tasdiqlangan nizomga asosan moddiy yordam farzandlari bo'lmagan yoki barcha bolalari 18 yoshdan katta bo'lgan oilalarga va yakka yolg'iz fuqarolarga 6 oy muddatga tayinlanadi va to'lanadi. Moddiy yordam olishning asosiy sharti nima? Moddiy yordam nafaqasi oilaning oylik jami daromadi kishi boshiga 498 ming so'mdan oshmaydigan oilalarga beriladi. Muddat tugagandan keyin qayta berilmaydimi? Muddat tugagandan keyin yana olmoqchi bo'lsangiz, qayta hujjat tayyorlashingiz kerak. Buni aniq summasi necha pul? Hozirgi kundagi moddiy yordamning aniq miqdori bir oyga 380 ming so'm. Yangi ish boshlagan shifokorlarga 1 million so'mgacha ustama beriladi. 2023 yil 16 yanvar kungi 3416 son tibbiyot muassasalarini moddiy rag'batlantirish va rivojlantirish jamg'armasi to'g'risidagi nizom davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Nizomga ko'ra jamg'arma mablag'lari quyidagi ikki yo'nalish bo'yicha sarflanadi. Birinchisi 75% barcha davlat tibbiyot muassasalari, tibbiyot farmatsevtika va boshqa xodimlarini moddiy rag'batlantirishga. Ikkinchi 25% tibbiyot muassasasining moddiy texnika bazasini mustahkamlash, modernizatsiya qilish hamda ta'mirlashga. Birinchi toifada ko'rsatilgan 75% lik ulushdan yangi ish boshlagan salohiyatli yosh shifokorlarga 1 million so'mgacha maxsus oylik ustamalar beriladi. Bu yangi nizom mazkur nizom bo'yicha shifokorlarga beriladigan imtiyozlar masalasiga keyinroq yana to'xtalamiz, deyiladi xabarda. Azizlar